Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mana xudo xolisa bizga yangi naborlarimiz keldi. 62 talik naborlarimiz. Mana 62 personlik naborlarimiz keldi. Yangi gullardan. Xudo xolisa juda chiroyli. Birinchi bo'lib osh tarelkasidan ochamiz. Mana xudo xolisa osh tarelkasi 62 talik yangi. Yangi tasma gulidan. Garantiya beriladi. Xudo xolasa garantiyani zarar ketmasligiga. Tasmani yangi guli bu. Xudo xolasa. Hamma narsasi bor. 12 ta piyola, 12 ta kosa. 2 ta choynak naborimiz. Sotuvda bor. Xudo xolasa. Bularni 1 million 150 ming so'm qilib beryapmiz. Zarar ketmasligiga garantiya beramiz. Bu tasmamızın yangicha fasondagisi, yangicha varianti bu. Xudo xolasa kimga kerak bo'lsa, pastda telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Bemalol bizga aloqaga chiqishlari mumkin. Shahar bo'ylab dostavkamiz bor va bepul.